Kariz xolamiz bilan kariz pochchamiz yosh bolalar kuniga o'g'limga 100 ming won sovg'a qilishdi. Har safar bayramlarda faqat pul sovg'a qilishadi. Lekin qaynonam esa hech qachon pul bermaganlar, qanaqadir o'yinchoqlar olib beradilar. Kariz qaynonamning ishxonasidagi tanishlari va uzoq qarindoshlarimiz qaynonamga nevarangni tabriklab qo'ygin deb pul jo'natishadi. Hammalari 50 ming won, 100 ming wondan jo'natishadi, lekin har safar qaynonam o'shandan 10 ming, 20 ming wonlik sovg'a olib beradilar xolos. Qolgan pul esa har doimgidek cho'ntaklariga ketadi. Kichkina kariz xolamiz esa qaynonam xarakterlarini juda ham yaxshi bilishadi. Shuning uchun har safar bayramlarda o'zlari chiqib, sovuni qo'liga sovg'asini topshiradi. Boshida sovg'a qilishgan pullarini sovuni kartasiga solib qo'yar edim. Hozir esa o'zimni kartamga solib qo'yaman. Xullas, kariz qaynonam daraxtni shoxida yursalar, men esa bargida yuraman deymi? Shuna qilib har xil bayramlarda va sovuni tug'ilgan kunlarida qaynonam va qarindoshlari sovg'a deb pul jo'natib turishadi, lekin men u pullarni sovg'a bering deb ayta olmayman, chunki meni qarindoshlarimdan shu paytgacha sovg'a uchun hech qanaqa sovg'a ham kelmagan, hech qanaqa pul ham kelmagan. Shuning uchun qaynonamga sovg'a kelayotgan pullarni kartasiga solib qo'ying deb ayta olmayman. Agar bu gapni aytadigan bo'lsam, sen birinchi o'zingni qarindoshlaringni eplab ol deb so'kib berishadi.